Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar. Mana Kaliforniya qilichi o'lchaylarini Samarqand viloyati Toyloq tumaniga olib keldik. Xo'p, akamizga chuvalchang olib keldik. Chuvalchangga tayyorlagan joylari mana ko'rishlar mumkin. Go'ngga qum aralashgan ekan. O'sha bir sipga solinib turgan jarayonda go'nglarga qum aralashganligi uchun mana tarkibida ko'proq qum bor. Shuning uchun bu qumni olib tashlang deb maslahat berdim, chunki bu qum bo'lmaydi. Yaxshi. Bitta go'ng olib kelib turib, solishadi. Shuning uchun bu bir chekkaga chuvalchaklarni qo'yib turibmiz. Chuvalchaklar holati yaxshidan to'kib beryapman, sababi ko'rinyaptimi jo? Yaxshidan to'kib beryapman. Mana shu yerda chuvalchaklar ishlab turaveradi. Shuni to'kyapmiz hozir. Mana shu to'kib qo'ysak, xudo xolasa mana shu yerda bir oy ham turaveradi mana shu nimada, go'ngda. Lekin tezlikda amalga joylar qilishadi, 3-4 kunda. Ha, xudo xolasa 3-4 kunda bo'lsa, 3-4 kunda qilib, mana navis usti yopiq joy. Keyin baqa ko'chirishadi. Ko'chirib, shu doimgidek ish ketaveradi, xudo xolasa. Mana bu bizniki go'ylarning holatini ko'rishlar mumkin. Bizda yaxshi, misol uchun mana. Qarang, go'ylarning holati yaxshi. Ha, chuvalchilarimiz unda. Aktiv holatda. Mana aktiv holatda. Endi buni to'kamizda, mana shu ustiga kartonni, qamishni solib qo'yamiz, xudo xolasa. Yaxshi deb qo'yilgan bo'ladi. Bu yerda ishlab turaveradi, keyin baqa olaveramiz. Mana to'kishni boshladik, Amirjon. To'kilganda chuvalchaklarimiz. Yaqinlashtir. Chuvalchaklar xomadorlari. Go'sht. Go'sht. Aka to'kurdik bo'lmasa, qani? Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshida o'ziga ishlatamiz. Qorong'ida endi chuvalchaklar yaxshi ko'rinmasligi mumkin. Lekin chuvalchaklar shu yerda juda ham go'sh holatda o'ta. O'zimiz qo'limiz bilan solganmiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Biz solamiz, juda sovuq havo. Keyingi manzilga borishimiz kerak. To'kinchaki. Mana to'kilgan joyini qarang. Chuvalchani ko'pligini. Mana. Ko'rinyaptimi qorong'ida? Chotki ko'rinyapti. Chotki ko'rinyapti. Vich, vich, vich. Mana xomadorlar qarang. Aksariyat xomadorlarda. Aka, bu manzilni to'liq aytib yuboringchi, sizni xudo xolasi shogird bo'ldingizmi? Telefon raqamini aytib aytinglar. Manzil qayerda bu yerda? Samarqand viloyati, Samarqand tumani, Sho'rbo'yi mahallasi. Sho'rbo'yi mahallasi. Sizga qarashli. Chetdan bir ta suratingni boqaman so'rasa, o'g'atasiz bunaqa holatlarda. Xudo xolasa, o'rgatib, qo'ldan kelgancha oldim siz bilan maslahatlashib. Xudo xolasa. Hamma ishni ishlaydigan nomeringizni ayting. Shu yerdan telefon bo'lsa 90 31. 91lik, ha? 91lik 500 38 44 31. 44 31. Ha, telefon raqamlarini qayerga yozib qo'yaman, pisaniga yozib qo'yaman, xudo xolasa. Shu video sizniki bo'ladi. Shu video aylanaveradi. Samarqanddan so'raydiganlar bo'lsa, sizni ko'rib, kelib, o'rganib, baribir uzoqdagi nimadan ko'ra dedi, nima dedi, mahol borga yaqindagi. Yaqin somon yaxshi. Zodiy bug'doydan yaqin somon yaxshi dedi. To'p bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, ajoyib voqea bo'ldi. Chuvalchaklar berib bo'ldik, mana Jo'rabek ukamizga Samarqandga kelgandik. Endi do'konlar bor ekan, uyni bu tarafi do'konlar bor ekan. Mana ko'rishingiz mumkin uchun. Endi biz do'konga kelgandan keyin nima olamiz? Qishki sochalamiz. Mana bitta paketni to'ldirib oldik. Mana krasovka rejalardan oldik. Shu razmerlar bor ekan. Shu Qo'qondagi razmerlar bor ekan. Olay mana bonuslar bilan berishdi. Biz ham bonus beradigan bilan bonus berdi. Rahmat sizga. Amaki sizga rahmat. Xudo xolasa bu videoni bizni kanalimizda obunachilar ko'rishadi. Manzil qayerda? Samarqand tumani Sho'rbo'yi mahallasi. Samarqand tumani Sho'rbo'yi mahallasi.
Numaralar yani bu etkisiyle zor bulardı. Numaralar mı? Ha. Numaralar da etmeyin. 538 91 kodu. Aha. 44 31. Bana şu numaralar. Şamakanda bu 30 katı kemen sorgutum bu. Bu videonun kurganda ki bu dokunanı bileşerdi. Allah kalası. Lekin Jure Bey'in numaralar başlayıp. Ha zor eken. Başkaça Samarkand çeken. Soğukta kaldım numaralar çeken. Biraz mı geldim? Hiç ne sevap verir. Rahmat. Sizga rahmat, amakim sizlarga rahmat. Bu video esdalik bo'lib qoladi. Albatta. Xolos. Kelasi do'konga mana Jo'rabayda hamma razmerlar bor, krossovkalar bor, shunda va hamma narsa bor ekan. Krossovkalar vashi bombalari bor. Ha, o'zimiz yoqqan narsalarni oldik. Soat minglari adashmasam 11 kechasi. To'g'rimi? Ha, do'konni endi yopishadi. Biz oxirgi mijoz bo'ldik. Amakim, sog' bo'lasizlar? Bale. Bale. E'tiborlaringiz uchun rahmat.